urgut tumani quyi komongoron mahallasida yashovchi fuqaro tuman ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilib unda quyi komongoron mahallasidagi urgut city turar joy majmuasida joylashgan birinchi uyning oldiga oq rangli lacetti rusumli davlat raqam belgili avtomashinasini qo'yib yashash xonadoniga kirib ketganligini ertalab uydan chiqib qaraganda lacetti rusumli avtomashinasi joyida yo'qligini ko'rib ushbu avtomashinani topishda amaliy yordam berishni va noma'lum shaxsni aniqlab unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan hodisa sodir bo'lgan joyga yo'l patrul xizmati va tergov tezkor guruhi to'liq tarkibda chiqib hodisa joyi ko'zdan kechirilganda hodisa joyidan avtomashinaning eshik ochqich siniq bo'laklari uzunligi bir metr bo'lgan yelim truba energetik ichimlik idishi borligi aniqlanib ular tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan mazkur holat yuzasidan urgut tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan noma'lum shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz oltmish yettinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida mazkur holat voyaga yetmagan tomonidan sodir etilganligi aniqlandi ushbu o'spirin lacetti avtomashinasining eshigini yelim truba bilan sindirib ochib uning kaliti o'zida turganligidan foydalanib transport vositasini urgut tumani chorchinor mahalla tomonga boshqarib borgan yo'lning loy bo'lgan qismida avtomashina g'ildiraklari botib qolib avtomashinani chiqarish va voqea joyidan g'oyib bo'lishga harakat qilayotgan vaqtida urgut tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki transport vositasini qarovsiz holda va kalitni o't oldirgichda qoldirib jinoyat sodir etilishiga sharoit yaratmang